Mana shu yerda mana Rossiya Federatsiyasi yuribdi. Menga bittasi aytyapti. Yana bitta Rossiya bor ekanki Rossiyada bitta o'rtog'im o'sha yerda ishlayapti. Qayerda desam, Peter degan Rossiya bor ekanku deydi. Mana bolalari ongi sizga, bolalari tafakkuri. Umuman mutloq ba'zilari otini yozishni bilmaydi. Qanday kollejlari bitirib kelgan. Endi yana qaytadan mana shu 25 yil ichida kadr tayyorlashga, o'sha maktablarda o'qitish tizimiga, o'qituvchiga, ziyoliga mutloq e'tibor bermadik. Ulardan talab qilmadik. Bironta hayotga tayyor emas. Bu ong, bu farosat, bu dunyo qarash bilan u jamiyatni qanday ko'taramiz? Bular xayolda bitta narsa. Qayerga borib, qanday qilib bo'lsa, 2 so'm pul topsak bo'ldi, demak biz yaxshi yashaymiz deydi. Bilmaydiki, bu oilaning kelajagi yana keyingi o'sib kelayotgan avlod yana sarsonni sargardon. Ayol u yerda, er bu yerda, u qanaqa oila bo'ladi u? Oila bo'ladimi? Bitta mana shu yerda kelib ishlayotganlar, hech bo'lmasa o'sha qishloqda bir payvoq tikishi yo'lga qo'yish mumkin, boshqa do'p tikishi yo'lga qo'yish mumkin, bilasizmi? Xalq nimadan boshlash bilmaydi. Qayerga borib, kimga murojaat qilib kredit olishi bilmaydi. Bizda bir joyga borib, bir ishini bitirmoqchi bo'lsa, necha so'm pora berishim kerak ekan deb oldindan o'ylab, ikki so'm puli bu tomonga tugib keyin boryapti endi. Bu sir emas-ku, buni hamma biladi. Mana shu narsalarni oldini olishi, poraxo'rlarga qarshi kuchli ish olib borish kerak menimcha. Uzilish bor edi, o'sha yuqorida o'tirgan bilan pastdagi fuqarolar o'rtasida bog'lanlik yo'q. O'sha galstuk taqqanga borib, oddiy dardini bizni xalq bechora aytolmayapti.